assalomu alaykum qadrli youtube tomoshabinlari hamda texnika ishuhvozlari kanalimizga xush kelibsiz kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ysangiz bundan keyingi sotiladigan texnikalarni birinchilardan bo'lib ko'rishingiz mumkin bo'ladi sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa marhamat reklama xizmatiga bog'lansangiz texnikalaringizni youtubezlxga reklama qilib beramiz biz endi roligimizni boshladik mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan mt sakson tochka bir traktorimiz sotiladi katta kabina bu traktorimizni manzili samarqand viloyati tayloq tumanida texnikamiz bitta kalitda zavod bo'ladi balon holatlari 90-80% ekrandagi ko'rib turgan raqamlarga telefon qilsangiz yana batafsil ma'lumotni olishingiz ham mumkin bo'ladi texnikamizga qo'shimcha agregatlari ham bor chizili ciz, bor pulugi bor akshkasi bor hammasi komplekt birgalikda qo'shib beriladi narxiga keladigan bo'lsak narxi sakson million so'm oz moz kami bor ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni akamizni o'zidan olishingiz mumkin chizil puluk akushkalarni ko'rib turibsiz holatlari o'ta a'lo darajada turibdi kamchiliklari yo'q qolgan ma'lumotni akamizni o'zidan bemalol olishingiz mumkin video roligimiz kengroq tarqalishi uchun do'stlaringizga ham ulashib qo'ysangiz xursand bo'lardik fikr izohlaringiz bo'lsa kommentariyaga bemalol yozishingiz mumkin biz navbatdagi video roligimizni boshladik navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan yigirma sakkiz traktorimiz ham sotiladi manzil surxondaryo viloyati denov tumanida ekan hamma joyi ideal holatda ishlab turibdi vomlari ham ishlaydi narxiga keladigan bo'lsak narxi o'ttiz sakkiz million so'm ozm moz kami bor ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin to'qson to'rtlik bir yuz oltmish uch oltmish uch oltmish ikki raqamlariga telefon qilsangiz akamiz bilan bog'lansangiz bo'ladi bu traktorimizni setkalari ham bor prisipini prisip holatlari ham u'dar holatda ko'rib o'tiribsiz yana batafsil ma'lumot uchun akamizga bog'lansangiz akamiz ma'lumotlarini berishi mumkin Video roligimiz kengroq tarqalishi uchun do'stlaringizga ham ulashing like bosing kommentariyaga o'z izohlaringizni qoldirishingiz mumkin omad deb yozib o'tsangiz juda ham xursand bo'lardik Tılçık tılçık ansiyet kadar yanıyor. Ramalar vakuat. Ramalar bir sırrı tekmeyle taştı. Bittim sorka yok. Ama şu işleyin. Akım nater starter, kalp da zavada bolada, kemçelik yok, dem yok. yangi lar bor navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan ntz sakson tochka bir traktorimz ham sotiladi. bu traktormiz ishlab chiqqan yil 1990-yil ishlab chiqarilgan Manzil qashqadaryo viloyati chiroqchi tumanida traktorimizni holati o'ta a'lo darajada ishlab turgan sotiladigan holatda turibdi bitta kalitda zaит bo'ladi puliga chizilib qo'shib beriladi narxiga keladigan bo'lsak narxini yuz million so'm oz kami bor to'rtta balonlari yangi qo'yilgan pachka hech qanaqa xarajat yo'q olasiz minasiz ishga tayyor soz holatda video davomida batafsil videosini ham ko'rishingiz mumkin video roligimizda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa oldindan uzr so'raymiz sakson sakkizlik besh yuz sakson besh o'n yetti o'n to'rt raqamlariga telefon qilsangiz akamiz bilan bog'langan bog'lansangiz bo'ladi navbatdagi sotiladigan texnikamiz akalarimiz talablariga binoan mana t qirq bo'ladi bu t qirqimizni manziliga keladigan bo'lsak manzil surxondaryo viloyati uzun tumanida ekan surxondaryolik akalar layklarni bang'illatamiz. bu traktorimizni ishlab chiqqan yil 1993 yil narxiga keladigan bo'lsak narx 60 million ozmas kami bor ekrandagi raqamlarga telefon qilsangiz yana batafsil ma'lumotni beradi sostaяниasi o'ta zo'r xullas traktorni olasiz minasiz tamom ishga tayyor soz holatda hech qanaqa xarajat yo'q balon holatlarini ham ko'rib turibsiz traktorimiz отличный holatda turibdi batafsil ma'lumot uchun ekrandagi raqamlarga telefon qilib ma'lumotni olishingiz mumkin to'qson to'qqizlik to'rt yuz yigirma ikki yigirma to'rt yigirma besh raqamlariga telefon qilsangiz akamiz bilan bog'lanasiz telefon raqamlari yigirma to'rt soat ishlab turibdi videomiz yoqsa bitta layk like, yoqmasa bizlake bosib qo'ysangiz bo'laveradi navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan ttz 80 traktori bo'lib bu texnikamizni manzilga keladigan bo'lsak manzil samarqand <sharp> viloyati <sharp> jomboy <sharp> tumanida <sharp> ekan motor zo'r yog' yemaydi radiator antifrisda turibdi belarus qo'yilgan hech qanaqa xarajati yo'q ishlab turgan soz holatda bitta kalitda zavalit bo'ladi xullas olgan odam mazza qilib baraka topib haydaydi narxiga keladigan bo'lsak narxi ellik million so'm ozmoz kami bor ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin to'qson uchlik uch yuz o'ttiz sakkiz yigirma olti to'qson besh raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan t 28 sakkiz uchkoal traktorimiz bo'lib bu texnikamiz manziliga keladigan bo'lsak bu manzil buxoro viloyatida ekan Traktorimizning holati o'ta a'lo darajada yangi motor qilingan porshin gilzalar полный yangi qo'yilgan balon holatlari 70-80% balon holatlari to'rtta baloni bor bu traktorimizning orqa baloni agar narxi kelishilsa ikkita balon yana ikkita baloni qo'shib beriladi hozirgi holatni ko'rib turibsiz bu texnikamizga qo'shimcha agregoti ham bor ekan agregot chizili bor мощный chizilchasi bor ekan buxorolik ka akalarimizdan ham layk like, bang'illatib bossa yana <coughs> ko'paytiramiz xudo xo xohlasa nasib bo'lsa xullas yana qolgan ma'lumotlarni akamizni o'zidan olishingiz mumkin to'qsonlik to'rt yuz o'n to'rt o'n ikki nol ikki raqamlariga telefon qilib batafsil qo'shimcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin kanalimizga xush kelibsiz kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan zil moshinamiz sotiladi moshinamiz balonlari ichki salonlari yurib turgan texnika sаоволmaz resor qo'yilgan holatlari manzil samarqand viloyati tayloq tumanida realni oladiganlar bo'lsa ekrandagi raqamlarga telefon qilib ma'lumotni olishingiz mumkin bo'ladi telefon raqamlaribir to'qsonlik bir yuz to'qson bir to'qson o'ttiz ramani bironta joyida siniq yoki спатка yo'q rama holatlaribitta kalitda zavod bo'ladi manah ishlab turibdi motorlar амоваn ishlatingchi tushiringchimaazsh ko'taring ko'taring alaa ketgan ekan mana shu moshinamizni holati ro'llar gidravlikalari ishlaydi haydang moshina ikki 2014 yil hamma yo'g'i bekamkoz bechiqim mashina. Pul zarurligi uchun sotyapmiz balonlari yangi 2 kun bo'ldi yangi balon qo'ygani. Mana manabu salonni ichi mana hop yurgani 300 yuz ming yurgan mana مرد هر پیده لره ماشینه tomoni mana assalomu alaykum qadrli youtube tomoshabinlari hamda texnika shozlari kanalimizga xush kelibsiz kanalda yangi bo'lsangiz obuna tugmasini bosib qo'ysangiz bundan keyingi sotiladigan texnikalarni birinchilardan bo'lib ko'rishingiz mumkin bo'ladi endi texnikalar bilan tanishib o'tishimiz mumkin mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan S80 traktorimiz sotiladi bu traktorimizni manzili samarqand viloyati jomboy tumani zarafshon mahallasida ekan traimizni holati a'lo daraja darajada hamma joyi soz holatda ishlab turibdi agregatlari bilan pchizi tlichkasi bilan hammasi komplekt narxi sakson million so'm oz kami bor tra balonlari yetmish foiz yetmish besh sakson foiz deb aytib o'tgan oldi balonlari ozgina charchagan joyida kalitda zavали bo'ladi dokumentlari hamma narsasi soz hech qanaqa xarajati yo'q olish kerak minish kerak akkumulyatori yangi bitta faqat setkasi yo'q pirsiimizda deb aytib o'tishgan yana qolgan ma'lumotlarni batafsil akamizni o'zidan olishingiz mumkin ekrandagi raqamlarga telefon qilib qolgan ma'lumotni olishingiz mumkin to'qson to'qqizlik nol qirq bir to'qson olti qirq bir to'qsonlik bir yuz o'n to'rt navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan каро ham sotiladi bu manziliga keladigan bo'lsak manzil buxoro viloyatida ekan lemuxlari yangi real oladiganlar bo'lsa yana gaplashamiz 60 talik qatorda ishlaydi barterga ham bo'ladi deb aytib o'tishgan nimaga barter bo'lishligini aytib o'tishmagan narxini 5 million 500, 500 ming so'm oz kami bor ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni akamizni o'zidan olishingiz mumkin sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa reklama xizmatiga bog'lansangiz texnikalaringizni reklama qilib beramiz navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan t 28 traktorimiz komplekt pirsibi bilan sotiladi bu traktorimizni manziliga keladigan bo'lsak manzil andijon viloyati shaharxon tumanida ekan bu traktorimizni ishlab chiqqan yil bir yil ishlab chiqarilgan holati o'rtacha ishga tayyor balonlari 80-70% atrofida deb aytib o'tishgan yana qolgan ma'lumotni akamiz o'zidan olishingiz mumkin traktor pirsib holatlari normal holatlarda turibdi narxi yigirma sakkiz million ozmas kami bor ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin bo'ladi navbatdagi sotiladigan texnikamiz biznes qiladigan akalarimiz bo'lsa mana bu ekrandagi ko'rib turgan ajoyib holatdagi g'isht qu'yadigan apparatimizni olishingiz mumkin bo'ladi ishlab turgan soz holatda hech qanaqa xarajati yo'q manzil toshkent viloyatida ekan narxiga ke keladigan bo'lsak narxi yigirma sakkiz million oz kami bor yana qo'shib beradigan ikkitami lentami yana nima balalari bor ekan xullas qolgan ma'lumotni akamizni o'ziga telefon qilib olishingiz mumkin bo'ladi to'qson to'rtlik uch yuz oltmish to'qson ikki sakson sakkiz raqamlariga telefon qilishingiz mumkin bo'ladi